بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من اسمه أبرار مختار علي، تشكين إسلام إنستيتوت دا أخبارات مركز مسؤول كاتبه بولب شليمان حاضر يمكن ده. Keyin İslam Sivilizasiya Markazida ilmiy xodimimiz. Undan tashqari balog'atdan dars ham beraman mahatda. Sizlar bilan ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Aksar ustozlar din yo'lida xizmat qilib. Bu hozir salomat bo'linglar. Samarqand, Qashqadaryo. Ko'pchilik menimcha bir oldin ham ko'rishganmiz. Alloh ajr mukofot bersin. Bugungi mavzu o'sha radikal tushunchadagi ekstremistik g'oyalarga da'vatni natijalari yoki missionerlik qarashlar to'g'risida ekan o'zi. Erkinroq tema qilib o'tamiz degan reja bor. Endi sizlar aksariyatlar ustoz nomlasizlar. Bugungi kunda xalqni xizmatda bo'lib turibsizlar. Lekin real bo'lib turgan hodisa xalq ichida mavjud bo'lgan muammolardan biri, ya'ni radikal deganda mutlaqo qo'liga qurol olib, ya'ni boshini ko'tarayotganlar to'lamas, lekin bor. Chunki uni haligi doisi bor, turtkichisi, chaqirib turuvchisi bor. Masalan, ijtimoiy tarmoq asosiy o'choq bo'lib qolgan. Odamlar o'zimizni imomlarimizga muxolif bo'lsa bo'ldi. Kim bo'lsa ham eshitishlik kasalligi duchor bo'lgan. Shu asosiy psixologiya o'zimizni imomlarimizga qarshi bo'lsa bo'ldi, uni ilmiy faoliyatini tekshirish qobiliyati yo'q. Eshityapti, eshitish oqibati natijasida fikrlari buzilyapti. Fikr buzilishligi o'zi qadimdan eng katta kasallik hisoblanadi. Fikr buzilgandan keyin uning aqidasi buziladi. Aqida buzilgandan keyin buzilgan aqida shakllanib qolsa u qiyin bo'ladi tuzalishi uni. Qadimda salaf ulamolar yoki salaflardan rivoyatlar qilib aytilgan gaplarda ko'pchilik biladi. Mutlaq kofirning iymonga kelishligi ahli bid'atning tavba qilishidan osonroq bo'ladi. Chunki ahli bid'at, bid'at ahli haq yo'lga qaytishligini ya'ni orzu qilmaydi. Nimaga? O'zini ahli bid'atini, ya'ni aqida tushunchasini din deb o'ylaydi. Kofirda din tushunchasi yo'q. Unga dinni tushuntirsangiz, qabul qiladi. Lekin ahli bid'at o'zini noto'g'ri aqidasini din deydi. Qilayotgan ishini savob deydi. Bu qilayotgan ishim uchun Allohning huzurida ajr olaman deydi. Endi ajr olaman deb turgan odamni u yo'ldan qaytarish juda mushkul. Juda mushkul. Tarixda bitta misol bor. Abdurrahmon ibn Muljamning misoli. O'zi musulmon, qori bo'lgan, murattab qori bo'lgan. Hazrati Umar radhiyallohu anhu Misrga bu kishini Amr ibn Osga xat bilan jo'natganlar. Amr ibn Os radhiyallohu anhu ga "Men senga qori so'rabsan, jo'natyapman-u, o'zimga ham kerak edi bu, lekin seni anaqa qilib o'zimdan ustun qo'yib buni jo'natyapman. Uy joy bilan ta'minlaysan, chiroyli muomala qilasan." Misr ahliga Qur'on o'qitgan odam Abdurrahmon ibn Muljam, sahoba emas lekin. Borib Misrda fikri buzilib, asta-asta o'sha havorijiylik, haruriyalik paydo bo'lganda Hazrati Ali karramallohu vajhahuga qarshilardan, qarshi bo'lganda ham qarshi da'vatchilardan bo'lgan. Alini o'ldiraylik degan taklifni shu bergan. Alini menga qo'yib beringlar, yonidagi sherigiga aytgan, Muoviyani sen o'ldirasan, Amr ibn Osni sen o'ldirasan degan. Aqida fikr buzilgan, tushuncha buzilgan, o'zi xohlagan narsaga erisha olmaganligi uchun o'ldirishlik uchun Hazrati Alini o'ldirishlikni savob deb bilgan. Tasavvur qiling. O'zi odam o'ldirishlik gunohligi ma'lum. Yana odam bo'lib ham tirikligida jannatligi aniq bo'lgan odamni o'ldirish. Bo'lib ham 4-chi xalifa, bo'lib ham payg'ambar alayhi salatu vasallamning avlodlarining davomchisi.
bo'lgan zotniya shuni o'ldirish savob degan. Savob degan shuni. Dunyoda eng katta savobing qaysi deganda Alini o'ldirganim degan. Qatl paytida shuni so'rashgan. Men qiyomatda Alini o'ldirganligim uchun ajr umid qilaman degan. Va qilishni urganda birinchi o'qigan oyati nima bo'lgan? Va minan nasi man yashri nafsahu bitiga mardotilloh. Mana shu oyatni o'qigan. Odamlar ichida o'z nafsini Allohning roziligi sotganlar bor. Bu Suhayb Rumiy haqidagi oyat bu. Suhayb Rumiy Madina Munawvaraga hijrat qilganlarida molim mulk hamma narsalarini tashab ketganlar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam Suhayb Rumiyni birinchi ko'rganlarida savdoing muborak bo'lsin deganlar. O'sha paytda shu oyat nozil bo'lgan. Va minan nasi man yashri nafsahu ibtigo amardotilloh. Allohning roziligi uchun nafsini sotgan. Alloh yo'liga chiqqan odamlar bor degan oyatni Alini o'ldirishlikka dalil qilyapti. Qoyilmisiz? Qoyil. Ha. Bu aqida buzilsa yomonligi shu. Shuning uchun nima bizi ulug'larimiz, azizlarimiz, qadimgi zotlarimiz nima uchun aqidaga mustahkam turgan? Aqida buzilsa problema kattalashib ketadi, yechib bo'lmaydi. Abul Mu'in Nasafiy rahimahullohning mashhur gaplari bor. Aytadilarki, bizga kelgan mehmonni mehmon qilishi qotirib qo'yamiz. Qabul qila olamiz, kim bo'lishidan qat'i nazar. Qarshi Qashqadaryoda bu gap mashhur o'zi. Mehmon qilishlik masalasida bizni oldimizga tushadigan yo'q. Kim bo'lsa qabul qila olamiz, lekin yangi e'tiqod bo'lsa qabul qilmaymiz deganlar. Yangi tushunchani kiritmaymiz deganlar. Nimaga? Yangi tushuncha kirsa, u shakllanadi, dinga aylanadi. Ikkin uni tuzatib bo'lmaydi. Shuning uchun imomlarimizni qilayotgan xizmatlarini Alloh ajr bersin. Bugungi kunda imom bo'lish zamonaning qahramoni bo'lish o'zi. Hamma malomat ham imomni boshida, hamma xizmat ham imomni boshida, hamma muammo ham imomni boshida. Chunki hamma xalqni ichida pesh bo'lib yurish juda qiyin masala. Lekin undan tashqari mas'uliyatli masala va undan tashqari eng ajrli masala. Buni hech isbotlashlikni hojati yo'q, ma'lum narsa. Chunki hozir xuddi ota-onasi yo'q, yetimga o'xshab qolgan imomlarimiz. Kim problemasi bo'lsa, shu imomni ostiga sakrayveradi. Ko'chadagi odam ham imomni haqorat qilaveradi, ichkaridagisi ham. O'zi bir kun kelib, bitta masjidda ertalabdan kechgacha imom bo'lgin desangiz, birortasi yaramaydi. Imomlarning qilayotgan ishini imomlar o'zi biladi. Ularga ajratayotgan oylik oylik emas o'zi aslida o'ylasangiz. Lekin jonini fido qilib harakat qilyapti. Shuning uchun mana bu masalalar jiddiy, savobi ajri ham inshaalloh robbil alamin juda katta, buni hech kim ya'ni inkor qilmaydi. Lekin shu bilan birga bee'tibor qolinsa mas'uliyat ham katta. Mavzu shu ekan, endi sizlar yoshingizlar ulug', tajribalar ko'p. Agar hayotga, voqeaga tegishli bir savollar bo'lsa, erkinroq bir suhbatlashsak. Nima savollar bor? Baqara surasi edi, nechinchi oyatida? Baqara surasi menimcha. Ustoz savol bordi. Bismillah. Xo'p, yaqinda bir kishi keldi-da. Endi Domla dedi, ayolim dedi, ayolda shohlar o'tibdi dedi. Shuncha harakat qilib o'tkazolmadim dedi. O'sha qarindoshlarga bormay qo'ydi. Bizim farzandlarda ham bol shuni kiritayapti. Oilamiz bo'linib qolgan, alohidaman. Lekin bir yerda yashaymiz. Shu nima qilishni bilmayman. Zo'r maslahatga keldim. Musibat. Juda katta musibat. Bolalar qaysi maktabda o'qiydi, falon maktabda dedi. O'zimcha o'ylanib, o'sha maktabga borib, o'sha bolalar o'qiydigan sinfga kirib, o'sha xavf-xavf, o'sha boshqa dindan o'tib ketishlik masalasini umuman o'zim uchun tushirmagan deb xayolni o'tkazib qo'ydim xolos. Shu gap keldi faqat xayolimga. Yo, yaxshi, uni ham qilish kerak. Maktablar bunaqa tashabbusga hozir rozi bo'lyapti. Ya'ni bu jiddiy masala. O'zi Yehova shohidlari, Yahva shohidlari deydi. Yehova, Yahva shohidlari nasroniy dinida ham radikal toifa hisoblanadi. Agar ta'bir joiz bo'lsa, o'xshatishlik, masalan, fikrga, zehnga yaqin kelish uchun, tushunish uchun kerak bo'lsa, Yehova shohidlari ularning hizbiylari.
ularning ichida Hizb-ut Tahrir jamoasiga o'xshagan jamoat. Ular ham qabul qilmaydi. Ular ham bularni dindan chiqqan deydi. Radikal tushuncha va ego va shohidlarining orqasida siyosiy mustamlakachilik siyosati bor. Ya'ni ego va shohidlari din, e'tiqod u ham e'tiqodni kiritib, orqasidan pul tikib, tekinga kitoblar tarqatib, odamlarni Yevropaga yoki Vatikanga olib borib sayohat qildirib kelib, ichkarida mana bitta oilani ikkiga bo'lishdi. Boshlanishi bu. Bu siyosatning tagida bir oila ikkiga bo'lindimi? Keyin bir mahallani ikkiga bo'lish, keyin bir qishloqni ikkiga bo'lish, keyin bir shaharni ikkiga bo'lish, keyin butun mamlakatni ikkiga bo'lish siyosati bor. Juda katta siyosat. Buni ichida qurbon bizning millat qurbon bo'ladi. Biz ichimizdagi odamlarni shunaqa qilib qurbon qilishadi. Buni albatta o'sha maktabga borib tushuntirish kerak bo'lsa tushuntirish, u ayolni o'zi bilan gaplashib din shariat bo'yicha tushuntirish kerak bo'lsa tushuntirish, otin oilalarimiz orqali, mahalla orqali tushuntirish kerak. Va bu diniy targ'ibotga kiradi. Buni ya'ni chorasini ko'rish kerak. Qo'yib berilsa Afrikada Sharqiy Temur degan joyini xuddi shunaqa qilib ikkiga bo'lishgan. Bir necha yillar mobaynida, bir necha asrlar mobaynida musulmon bo'lib yashab kelayotgan millat ikkiga bo'lingan. Hozir nasroniy yarmi. Yarmi musulmon. Kambag'al bo'lganligi uchun kelib bitta velosiped bergan, qo'liga 3-4 so'm pul bergan, qo'liga injilni bergan tekinga, keyin ularni yerini oldi yarmini. Ikkiga bo'ldi. Urush bo'ldi, qancha qon to'kildi, juda muammo bo'ldi. Hozir hamja o'rniga kelib ketgani yo'q. Mana shu siyosiy mustamlakachani, mustamlakachilikni yangi, ya'ni taktikalari. Ilgari qurol bilan kirib kelaverardi. Masalan, Libiyaga qurol bilan kirib keldi o'sha paytlari qadimda. Turkiyaga qurol bilan kirib keldi. Iordaniyaga, Suriyaga, biz O'zbekistonga ham qurol bilan kirib kelishgan u paytda. Keyin mustamlakacha qilib, mustamlakachilik siyosati boshlangan. Tilimizga hujum, dinimizga hujum, an'analarga, qadriyatga hujum keyin bo'lgan. Hozir uni boshqacharoq yo'li bo'libdi. Hozir qurol bilan to'g'ridan-to'g'ri kirib kelish uchun bahona topilmasa, bahona topilsa kiryapti qurol bilan. Mana Suriya, Iroq bahona bilan kirishdi. Yolg'on bahonalar bilan. Iroqda bitta urushda 1.5 million odam o'ldi. Bahona nima edi? Iroqda atom bombasi bor ekan. 1.5 million musulmon o'ldi, chiqib ketyapganda uzr kechirasizlar, bilmay qopmiz deydi. Buncha odamni xuni qoni nima bo'ladi desa hech kim javob bergani yo'q. Bahona topilsa bo'ladi. Bahonani kim top beradi asosan? Masalan, Saddam Husaynni diktatorligi bahona bo'ldi ularga. Undan tashqari bitta jamoat 10 kishi yoki 15 kishi samolyotga o'tirib turib borib ikkita katta binoni portlatgani bo'ldi. Bahona shu bo'ldi. Musulmonlarning ichidan chiqqan va musulmonlarning manfaatini o'ylamagan, o'zicha ish qilgan odamlar 1.5 million odamni o'limiga, zolimga, ya'ni hujjat qilib berishdi. O'zi Alloh taolo ba'zi odamlar bilan ba'zi odamlarni yo'qotib turishligini aytgan. Qur'onda oyat bor, gap yo'q. Qadarga iymon keltiramiz. Biz bo'lib o'tgan ish bo'yicha kimnidir ayblab, sandan o'tdi deyishlik islom axloqiga ham to'g'ri kelmaydi. Buni nima uchun gapiriladi? Endi bo'ladigan ishlarda biz umumiy musulmonlar maslahatini e'tiborga olishimiz kerak. Umumiy musulmonlar maslahati nimadan iborat? Ahli ilmlarga ergashishdan iborat. Ichimizda bitta odam chiqib o'zidan o'zi bir narsani qilib, men din uchun xizmat qilyapman, bu gap emas bu. Din xizmati, din asli hech kimga muhtoj emas. Din xizmati shura bilan bo'ladi. Maslahat bilan bo'ladi. Va amruhum shura baynahum. Sahobalarga aytibdi Alloh taolo. Abu Dardo radhiyallohu anhu aytganlarki, men umrimda eng ko'p maslahat qiladigan odam sifatida payg'ambardan boshqa odam ko'rmadim degan. Payg'ambar alayhissalom hamma masalada maslahat qilardilar. O'zlariga vahiy kelib turibdi. Hech kimdan so'ramay qilsalar bo'laveradi, lekin maslahat qilardilar. Payg'ambar alayhissalotu vasallamdan keyin Hazrat Umar haqlarida rivoyat bor. Abdulloh ibn Mas'ud bo'lsalar kerak, tobi'iylardan ba'zilari bir ishni qilganda aytganlarki, sizlar bugun shunaqa ishlarni qilyapsizlar, Umar bu masalalarda Badr ahlini maslahatga chaqirardi degan.
Badrda qatnashgan sahobalarni chaqirib, maslahat, mashvarat qilardi. Nima uchun ummatning manfaati yakka shaxslarning fikrlaridan ustun turadi? Bahona shu. Endi urush bahonasini topa olmasa, ichimizdan radikal tushunchadagi odamlarni biz muammosini harakat qilib to'xtatsak, ularga tushuntirsak, "Yo, yolg'on gapiryapti bular. O, ko'zingizni ochinglar" desak, bu muammo yechildimi? Yechildi, alhamdulillahi robbil alamin. Endi ular nima qiladi? Iyog'o va shohidlari bilan kiradi. Ya'ni bizga hozirgi kunda uyqu yo'q endi. Sergak turishimiz kerak. Nima bo'lganda ham endi uni ham muammosini hal qilishimiz kerak. Hozir ichimizda Injilni yaxshi biladigan mutaxassislar kerak. Hamma emas. O'sha mana sizning jamoatingizda bormi bu? Buni o'rganish kerak. Injilni o'zida o'sha payg'ambar alayhi salatu va salomning qaytib kelishlari to'g'risida bir qancha Injilning bashoratlari bor. Uni nusxalarini ichida o'zgartirib yuborganlari bor. O'shalar bilan Injil to'g'risida gaplashish kerak. Mana Injil o'tiramiz. Qani gaplashaylikchi? Mana bu oyatga nima deysan deyish kerak. Iso alayhi salatu va salomni Injilda gaplari bor. Meni ketishligim. Sizlar uchun yaxshilik, chunki men ketmasam tasalli beruvchi kelmaydi degan. Hozirgi kunda tasalli beruvchi, undan keyin yana boshqa ma'no o'zbekchaga tarjima qilganda o'zgarib ketganda. O'zi asli o'sha tasalli beruvchidan maqsad Ahmad so'zini eski yunoncha tili. Men ketmasam Ahmad kelmaydi degan oyat turibdi Injilda. O'sha Ahmad degan kalimani ismni tarjima qilinmaydi. O'zi lug'atda qoida bor. Ism nima bo'lishidan qat'i nazar tarjima qilinmasligi kerak. Ular ismni sifat qilib tarjima qilishgan. Dastlab tasallu beruvchi, keyin qutqaruvchi, keyin najot beruvchi, keyin bashorat beruvchi qilib o'zgartirib yuborishgan. Asl lug'atiga qaytib borsangiz, asl lug'atida u Ahmad degan ism. Men ketmasam Ahmad kelmaydi degan. Shularni o'rganishimiz kerak. Ya'ni u bu adashib kirgandir balki pulga deb kirgandir, aqida e'tiqod tushunchalarida yetarsizlik bordir, lekin muolajasini qilish kerak. Jumalarda ham ma'ruzaga masalan 5 minut bo'lsin, 10 minut bo'lsin, bunga vaqt ajratish kerak. Dindan chiqishni oqibatlari dinga majburlash yo'q degan gapni bahona qiladi ular. To'g'ri, dinga majburlash yo'q. To dinga kirguncha majburlash yo'q-da. Kirgandan keyin uni ichida o'zini qonun qoidalari bor. Xohlagan kirib, xohlagan chiqib ketaveradigan katta darvoza bo'lsa, u bo'lmaydi u. Dinning jiddiyati yo'qoladi. Xiyonatga yo'l ochiladi. Ertaga Vatikandan bitta papaning kardinali keladi-da, musulmon bo'ldim deb diniy idorada musulmonlarning ichida yurib, birinchi muddatdan keyin chiqib ketib, yana bularning ichida men yurganman, kardinalman, oddiy gapni gapirmayapman, atrofida million odam eshityapti uni. Ularni ichida diniy idorasida yurganman men, hammasi buzuq odamlar desa nima bo'ladi? Uni qalan qilib biz isbotlaymiz, uni ushla olmaymiz, borib qochib ketdi bu safar. Din bu bitta misolni aytayapman. Din jiddiy narsa. Kirdi chiqdi holat emas bu. Kirdimi? Dinni qabul qildimi? Bo'ldi. Uni majburiyatlari bor. Hamma qoidada bor bu. O'zbekistonda yashayapsizmi? O'zbekistonning qonun qoidasiga amal qilasiz. Xohlang birinchidan yashang O'zbekistonda. Sizni hech kim majbur qilmayapti bu yerda misol uchun. Yashayapsizmi? Qonun qoidasiga amal qilasiz. O'sha mahallada yashayapsizmi? Qonun qoidasiga amal qilasiz. Shariatga zid bo'lmagan qonun qoidalarga, ya'ni biz islomiy nuqtai nazardan qaraganda. Alloh taolo kuch-quvvat bersin. Sizda yana da'vatda bir eshigi bor ekanda. Yana nima savol? Shu mavzuga tegishli endi yo'qman. Bir ma savol bor-da, aytib sizga ko'ramiz degandim. Men Nuriddin domlani imomlarni bo'yab gaplarni eshitdim-da. Men sizdan biraz eshitdim. Siz uzr so'radingizmi? Yulduz Usmonov bundan keyin bu ishga qaytib kelmaydimi? Bunaqa hamcha gapirib gapirmaydimi? Ya Yulduz Usmonova masalasida, Yulduz Usmonova u o'sha dastlab imomlar haqida yoki hojilar haqida gapirganda bir imom chiqib unga chiroyli nasihat qildi. Chiroyli nasihatni qildi. Lekin u ayol nasihatni olmasdan yana tug'yonga ketdi. Avvalgisidan ko'ra yanada kattaroq qadam tashadi. Keyin ba'zi imom domlalarimiz, ahli ilmlarimiz unga sal qattiqroq gapirishdi.
qattiqroq hamki imomlik doirasida, ya'ni bizni imomlarimizni qattiq gapirganlari sizlab gapirganlarida endi. Siz desa qattiq gapirgan bo'ladi imommi, endi axloqi shu. Unga yana haddidan oshib tug'yon, undan ham oshib ketdi, ko'rdinglar. Bular dedi, oxirgi zamonni shayxlarda bular. Bular kitob o'qimaydi, men o'qiyman qilib ketib qoldi. Keyin men shaxsiy mulohaza sifatida men gapirdim. Men imom bo'lib gapirganim yo'q, diniy idoraning mas'uli bo'libman. Shaxsan bir musulmon sifatida gapirdim. Shaxs sifatida gapirganda ham aytdim. Bu din bu. Biz o'sha Mahmud Abdulmo'min degan sharlatan bormi, Abdulloh Zufar degan savodsiz bormi, bugungi kunda mana Yusuf Davron degani bormi, kim bo'lsa ham dindan gapirish uchun dinni bilish kerak. Bilmagan odam gapirishga haqqi yo'q. Ularni gapiryapmiz, buni ham gapiramiz dedim. Sen deb gapirdim. Sen kimsan dedim. Dini nuqtai nazardan kimsan? Hech kimmassan. Qilayotgan ishing mutlaqo noto'g'ri. Endi eshitdinglar uni. Unda o'sha joyda ham aytdim keyin. Mabodo to'xtasa, men uzr so'rab qo'yaman, menga mana naqam bu shaxsiy ish bu. Shaxsiy fikr bu. Qatti qo'polligim uchun uzr so'rashi muammo emas dedim. Keyin undan keyin menga har tordan joydan gaplar kelishni boshladi. Endi har xil holat endi. Men aytgan gapimni orqasida turibman hozir ham. O'sha gap. Dindan gapirishni boshlamaymiz. Din bu bizga din omonat. Keyin aylanib o'rgilib Yudusmonovning turmush o'rtog'i Mansur degan bola keldi men oldimga. Keldi, yuzma-yuz gaplashdik. Gaplashib ketganda ba'zi o'rtamizda anaqalar o'tdi, uzr so'raysizmi yo'q, men aytdim, uzr so'ramayman. So'ramayman men. Birinchi men qo'ygan shartim bor. Shart Yudusmonovni to'xtatadi. U dars qilyotdi, ochiqdan ochiq. Dars odamlarga savol-javob qilib dars boshlab olgan edi Instagramda. Aytdim men, siz turmush o'rtog'i, erimisiz shu ayolni? Ha. Gapingiz o'tadimi dedim birinchi. Gapingiz o'tadimi shu ayolga? Sen o'tadi dedi. Agar gapingiz o'tsa gaplashaylik, bo'lmasa gaplashmayman siz bilan dedim. O'tadi dedi. Bo'pti, yuring. Ofisga kirib gaplashdik, o'tirdik. Aytdim men. Shu ishni to'xtatasiz, keyin men chiqib qo'polligim uchun uzr so'rab qo'yaman, muammo yo'q. Qo'l tashashdik, telefon nomerlarini almashdik, ketdi. 2 soat, 3 soat o'tdi menimcha. Keyin qo'mitaga olib borishgan, o'tdi domlalarimiz tushuntirishgan, fatvo haqida nimaligini tushuntirib berishgan, sizga savol berishyaptimi? Ha, siz javob beryapsizmi? Ha, shu fatvo shu. Dindan gapiryapsiz. Degan Yulduzmonova juda yaxshi tushungan. Atrofida provokatorlar ham ko'p ekan-da uni Mansur o'sha turmush o'rtog'i menga shikoyat qilyapti. Atrofida provokatorlar ko'p. Yulduz Usmonovani o'rtaga qo'yib pul ishlaydiganlar bor. Bu PR, ya'ni shou biznesini o'zini uslubi bu. Farqi yo'q. Yulduz Usmonova qurbon bo'lib ketsa bo'lib ketsin, atrofida pul ishlaydiganlar bor shunaqa. Yuribdi birikta chillashirlar. Ha. Shu urush to'xtamasin deyapti. Kattayib ketsin, iloji bo'lsa to'polon bo'lsin, iloji bo'lsa janjal bo'lsin, unisi kelib bunisini urib ketsin, bunisi kelib unisini urib ketsin. Ish to'xtamasa ularga PR ya'ni. Endi aslida ya'ni ovoz ma'nosida, tarafkash ma'nosida hamma bizni qo'llab-quvvatlayapti masalan shaxsan. Hamma bir ovozdan, telefon tinayotgani yo'q. Nima bo'lsa yonizdamiz deyapti. Men aytayapmanki, men bir odamni ustiga chiqib tepkilash emas maqsadimiz. Maqsadimiz nafsiy emas. Endi bundan buyog'i nafsiy bo'ladi. U ayol va'dasida turdi. Chiqib uzr uchun bitta video qilgan. Lekin videosini o'sha atrofidagi birikta chillashirlar o'chirib tashagan. Nima uchun o'chirgan? O'sha ularni o'zini piyari uchun. Menga kerak emas. Masalan, men o'zimni qahramon qilib ko'rsatishim kerak emas. Men o'zim uchun qilmaganmanki uni. To'xtadimi? To'xtadi. Endi gapirmayaptimi? Gapirmayapti. Mansur bilan deyarli 2 kunda, 3 kunda, 1 haftada 2 marta, 3 marta gaplashib turibmiz hozir. Ajoyib zo'r bor ekan ya'ni. Gapida turdi u. Lekin bugun Mahmud Abdulmo'min degan xizbiy gapida turmayapti. Yulduz Usmonovachalik emas ya'ni Mahmudlar. Qoyilmisiz? U gapiraveradi odamlar. Meni o'sha paytda qo'pol gapimga ham Mahmud Abdulmo'minlar chiqib olib yumshoq gapirsa bo'lardi deb ta'na qildi meni. Keyin uzr so'radim qo'pol gapim uchun, dinim uchun emas. O'shatda ham aytdim men, yo'q. Din bu. Bunga hech qachon uzr so'ramayman men.
lekin insonni qo'polligi bo'ladi. Qo'polligim uchun uzr so'rayman ben. Yoshi katta ayol sansirab qo'ydim, uzr dedim. Mana bu gapim uchun. Nima uchun? Chunki o'rtada turmush o'rtog'i Mansur bilan va'dalashdik biz. U va'dasiga amal qildi. Al muslimuna ala shurutihim. Musulmon bergan shartiga amal qiladi. Nafsiga og'ir bo'lsa ham. Menga kerakmi undan o'g'il? Kerak emas. Menga qahramonlik kerak emas. Menga dinim kerak. Meni odamlar yomonlasa, meni ha undol dedim desa deyaversin. Men din uchun, xudo uchun qildim u ishni, bo'ldi, to'xtadi. Alhamdulillah. To'xtadimi? To'xtadi. Uni atrofidagi keyin o'zi Mansurni o'zi aytibdi menga. Aka rahmat. Bu Yulduz Usmonov ham sizga alohida tashakkur aytdi. Ya'ni ko'rmagan ko'p narsani atrofida uni, masalan, domla deb haqorat qilgan odamlari bor-ku. Imomlarda bular undan-undan deb. Atrofida imom deb o'ylagan jinkashlar bor ekan uni. Shov biznesi odamlariga dam soladigan jinkashlar bor. Men doim tanqid qilaman ularni. Jinkash pul uchun dam solib yuradi. Dam solsa $50 berar ekan. Misol uchun-da, desa 50 kam der ekan. Keyin 100 berar ekan. O'shaning uchun gaplarida bular $50 ko'nmaydi. O'zi nikoh 50 ming, 250 mingga o'qiydi qilibgan gaplar bular to'g'ri informatsiya emas. Atrofidagi jinkashlardan hisob olib gapirgan u. Imomlarni bilamiz-ku o'zimiz nima qanaqa hayotimiz ularga maska to'g'rimi? Xullas hodisa shu. U hozir ham faqat va faqat bizga shaxsiy adovati bor odamlargina buni tushunmaslikka harakat qilyapti, lekin hamma tushunib bo'ldi. To'xtatdi, yana hozir umraga ketyapti. Umraga ketyapti, endi din masalasida agar muammo chiqib qolsa, savol bo'lsa ham diniy idoraga yo'llantiraman dedi, va'da berdi. Nuriddin domlamizni o'ziga shaxsan va'da berdi. Domla menga o'sha kun telefon qildilar, bo'ldi, Yulduz Usmonova keldi. Ishini to'xtatadigan bo'ldi. Dedi, lekin sizni hech qachon majburlab Nuriddin domlalar diniy idora, diniy qo'mita 100% man taraf bo'lib turdi. Men o'sha kun qarshida edim gapirgan kuni. Qarshida Abul Mo'in Nasafiyni konferensiyalar bo'layotdi, xalqaro konferensiya. Shunga biz chaqirilgandik sivilizatsiyadan. O'sha kuni diniy idorani anaqasi Xomidjon domla zam muftining o'rinbosarlari Dini qo'mitani Zam Muzaffar Muzaffar akalar hammasi birga edi. O'sha kuni ular maqolalar chiqarib meni qo'llab-quvvatlashdi. O'sha kuni chiqdi maqola. Ilmsiz fatvo aytish to'g'risidagi maqolalar. Men tashakkur aytaman aslida. Dini uchun tashvish qilyapti. Dini idora, dini qo'mitada dindor shariati, millatini o'ylayotganlar serob orqamda turishdi, ya'ni mustahkam. Keyin u uzr ma'zur ular aytib ishi to'xtatgandan keyin o'sha Nuriddin domla telefon qilib, mana shunaqa bo'ldi. Sizni hech kim hech qachon biz tomondan majburlamaymiz. Masala hal bo'ldi, ya'ni. Xohlang, indamay qo'yavering, xohlang, uzr so'rab qo'ying degandek bir haliga oqiliga ishora kifoyadek gapirishdi. O'zi men va'dalashganman ham bu yoqda. Bo'ldi dedim. Insoniy axloq chiqib, keyin uzr deb qo'ydim. O'lib qolganim yo'q, bir joyim kamam qolgani yo'q. Lekin yutuq nima bo'ldi? Musulmonlar aytgani bo'ldi. Alhamdulillah. Mana shu yaxshi. Bunlarga gapirmaydigan bo'ldi da qaytib. Alhamdulillah, mana. Boshqa shou biznesdagi boshqa odamlarga ham bu katta bir dars bo'ldi. O'zlaring ayting. Javobgarlik bor. Javobgarlikka tortishdan oldin ogohlantirish ham bo'ladi-da, masalan, ba'zi hollarda bor-ku shunaqa narsa. Hammasi shu jurnalist boshlaydi. Telba-telba savol. U jurnalist emas u. Ha, birinchi bloger, ha. Yo'q, jurnalistikani shunaqa qoidasi bor. Jurnalist muammoga odamlarni jalb qilishlik bilan mas'ul. Unga javobgar emas. Muammo chiqib ketsa javobgar bo'lmaydi. Agar u shaxsan muboshoratan mudoxala qilmasa. Jurnalistikani qoidasi bor. Muammoga odamlarni fikrini jalb qiladi xolos, keyin chekkada turib oladi. Biz jurnalistikada o'qiganmizmi magistraturada? Katta-katta domlalarimiz qiziq voqeani aytib beradi. Jurnalist xalqi deydi. Shu blogerlar hozir. O'zi kiyadigan shimi bir dona bo'ladi deydi, lekin ikkita davlat urushtirib qo'yadi bular deydi. Ikkita davlatni bir-biriga urushtirib qo'yadi. O'zi bir dona ishlari bor deydi. Jurnalistning holati shu. U ham ishi qilib chekaga chiqib oldi. Bu yoqda bechoramiz qolib ketdi.
Shu shovshuvdan bir narsa olsa bo'ldi, ularga farqi yo'q. Qancha shovshuv bo'lsa, Hojiboy aytadi-yu, nimaga meni to'yimda urushmayapsizlar deydi-yu. O'sha kerak ularga. Nom kerak. Ha, urmaysanmi bir-biringni deydi-yu. Bu urushimiz kerakida bir-birimizni. Odamlar shuni kutyapti ba'zilar. Nima kerak bor? Hazrat Ali karramallohu vajhahu bir jangda bir odamni yengib, ustiga borib o'ldirmoqchi bo'lganlarida tupurib yuboradi yuzlariga. Shuni to'xtatadi. Nega o'ldirmayapsan desa, hozirgacha Alloh uchun bu ishga kelyotgandim. Endi hozir nafsim og'irdi meni. Hozir nafsim uchun qilib qo'yaman buni deganlar. Shuning uchun qilmayman bu ishni deganlar. Nafs uchun bo'lishligi bu hamma ya'ni umumiy qoida, hech kim omon emas, nafsini hech kim oqila olmaydi. Hazrati Yusuf alayhi salatu vasallam va ma ubari'u nafsi innan nafsa la ammaratun bis-su degan. Men nafsimni poklamayman. Nafs yomonlikka buyuradi. Arab tilida inna ta'kidi nima uchun keladi? Inna ta'kid balog'atda shunaqa qoida bor. Har doim innaning tagiga tikilsangiz, innadan oldin savol ma'nosida jumla yotgan bo'ladi. Innaning oldida savol, insonning xayolida nahotki degan narsa turgan bo'ladi. O'sha nahotkini yo'qotish uchun inna keladi. Va ma ubarri'u nafsi deyapti Yusuf alayhissalom. Men nafsimni poklamayman desa, sizda savol tug'ilyapti. Nahotki payg'ambar bo'lib turib, sizni nafsingizda ham problema bo'lishi mumkinmi? Degan savol turibdi, taqdiriy savol. O'sha savolni, ehtimoliy savolni yechish uchun innan nafsala ammaratun bis-su kelyapti. Albatta, albatta, chunki nafs yomonlikka buyuradi. U kimni nafsi bo'lishidan qat'iy nazar. Shuning uchun nafsni oqlab bo'lmaydi. Biz hali ham omonda emasmiz. Hozir ham Allohdan xavfda, umidda o'rtada turishimiz kerak. Umidimiz bor, lekin xavfimiz ham bor. Hali bundan buyog'ida nima bo'ladi bilmaymiz. Lekin maqsadimiz haqqa yetishish, haqqi bilish, haqni chaqirish, haqda birlashish bo'lish kerak. Shunda inshaalloh Alloh taolo o'zi yordam beraman degan. In yansurulloha in tansurulloha yansurkum va yusabbit aqdamakum. Allohga yordam beraman degan maqsad bo'lsa, Alloh yordamga muhtoj emas. Mana diniga, beva bechoralarga, shariatga, haq yo'lga turaman desangiz, Alloh sizga yordam beradi. Allohning yordami nima bo'ladi? Va yusabbit aqdamakum. Qadamingizni sobit qiladi. Hamma butun dunyo sizga qarshi chiqsin, Alloh taolo sizni sobit davom ettirib oladi. Mana bu Allohning yordami bu. Asosiy karomat nima degan? Qadimgi zotlar. Bizda hozir karomat desa, qabrdan qo'l chiqdi, kalushini otuvdi, qarshiga borib tushdi deyapti. Bu karomat emas bu. Bu istidroj ham bo'lishi mumkin. Sehrgar ham qilyapti bu ishni. Asl karomat istiqomat, sobit turish. Allohni aytganida tura bilgan odam avliyo. Bugun kunda 5 vaqt namozini o'qiy olgan odam avliyo. Huzayfatul Yamoniy radhiyallohu anhu ga kelib bir kishi "Men munofiq emasmanmi?" deb so'ragan. Hazrat Umardan boshqa odam. "Men munofiq emasmanmi?" deb so'ragan. U kishi aytganlarki, "O'zing yolg'iz turganingda namoz o'qiysanmi?" deganda. "Ha" degan. "Gunoh qilsang yuraging siqiladimi?" deganda. "Ha" degan. "Yo sen munofiq emassan, ketaver" deganda. Huzayfatul Yamoniy sirrun nabiy, payg'ambar alayhissalotu vasallamning eng sirdosh sahobalari. Madinada nechta munofiq bo'lsa, hammasini sanab berganlar Huzayfaga. Hazrat Umardan so'raganlarmi? Boshqa bir sahoba kelib so'ragan. Chunki Huzayfani munofiqlarni tanishligini hamma sahoba bilardi. Sirida, ya'ni sirni Rasululloh unga aytgandilar. Huzayfa janozaga borsa sahobalar borardi. Bormasa borishmasdi. O'lgan munofiqni bo'lishardi. Chunki sahobalar ko'pi bilmasdi munofiqlarni. Munofiqlarni bildirmaslik ham Rasulullohning siyosati edi. Chunki bildirsalar o'rtada janjal chiqish, fitna bo'lish, odamlarni o'ldirish ham mumkin edi. O'shaning uchun Huzayfadan so'rashardi. Hazrat Umar ham kelib so'ragan. Huzayfa Allohga qasam ichib ayt, "Men munofiqmanmi yo'qmi?" deganlar. "Yo'q" degan kish. Bo'ldi, shu bilan boshqa gap gapirmagan. "Siz emassiz falonchilar" deb yuborishi mumkin boshqa odamda, Huzayfa gapirmagan. Sir, haqiqiy sirni saqlash ham bu jasorat u. O'zi sirni saqlash nima degani desa, indamaslik sirni saqlash. Kuch saqlamaysiz, indamay turasiz, sir saqlanadi. Sirni oshkor qilish uchun nimadir gapirish kerak.
unga kuch sarflanadi u. Lekin eng qiyini o'sha indamay turish. O'sha qiyin ish Huzayfada bo'lgan. Demoqchi bo'lganim, o'sha ya'ni karomat sobitlikda, Allohni qadamimizni sobit qilsin degan harakatda. Alloh taolo hammamizni sobit qilsin. Yana nima savol? Bo'lmay keyin mana bitta chiqishlarimizda boyagi nimani Turkiyada turgan bo'lgan bitta nima bor. Savol savolandimi? O'sha. O'shani bitta masalani aytganligini aytib chiqdingizda, misol badandan misol qon chiqsa tahorat buzmaydi degan gap tarqatgan ekanda, o'shanga munosabat bildirdingiz. O'shanda endi asosiy sababi o'sha gapirishning asosiy sababi nima endi o'sha? Endi ko'proq shunaqa narsalar o'zini atrofidagi odamlarga yoqish uchun bo'lyapti xolos. Meni diagnozim bu. To'g'ri bo'lishi ham mumkin. Chunki atrofidagi odamlar o'shunaqangi hech kim eshitmagan gaplarga ish qilyapti. Lekin men u odam bilan ko'rishganman. Ko'rishganda aytganman. Katta jamoat amal qilib turgan farazan marjuh amal ham rojih hisoblanadi. Qoida bu. Usulda shunaqa qoida bor. Katta jamoat amal qilib turgan farazan marjuh bo'lgan amal ham rojih hisoblanadi. Marjuh rojihni bilamiz, a? Rojih quvvatli dalil degani, marjuh quvvatsiz dalil degani. Lekin dalil u ham. Lekin katta jamoat amal qilib turganligi uchun quvvatsiz dalil ham kuchli hisoblanadi. Nima uchun desa, u marjuh, ya'ni quvvatsiz dalil mustahab sunnat shunga o'xshagan amallarda ixtilofi bor, ijtihodi bor. Dalili bor ya'ni marjuh bo'lsa-da. Lekin jamoat bo'lib turishligi hech kim ixtilof qilmaydigan farz. To'g'rimi? Va atasimu bihablillahi jami'an va la tafarraqu. Allohning arqonini mahkam ushlanglar, tafriqalanmanglar. Tafriqalanmaslik uchun o'sha marjuh degan farazan deylik. Dalili kuchsiz bo'lgan amalga amal qilyapti mu odamlar? Bularni orasida yangi gap chiqarishlik fitna hisoblanadi. Aytdim men bularga, qilmanglar bu ishni. Qilmanglar. Biz rojihga ergashamiz dedi menga. O'sha rojih degani quvvatli gapga. Siz rojih ekanligiga siz kafilmisiz? Masalan, Imom Marg'iloniy, Burxoniddin Marg'iloniy kafil. Chunki u kishini butun ummat bir ovozdan rojih ahli, tarjih ahli deydi. Burxoniddin Marg'iloniyga o'xshab bitta hidoya asarini yozing, ummat kitobingizni o'qisin, amal qilsin, qabul qilsin, keyin ayting, gapiring, siz rojihni nima deysiz desa, unda bo'ladi. Ummatning ichida hech bitta ishi yo'q. Faqat chiqib olib internetda fitna yangi mavzuni ko'tarib turgan odam rojih marjihga yo'q, siz qanaqa kafolatsiz deyapman. Siz rojih degan gap marjuh ham bo'lishi mumkin. Men birinchi kirganda aytdim. Bahs qilamizmi dedim. Mana masalan Hanafiy mazhabida Ominni maxfiy aytishlik sobit. Kelinglar bahslashamiz dedim. O'sha yerda bir ikkita odamlar bor edi. Internetda menga yozib yurgan. Mana yuzingiz o'tiribsiz, orqamdan gapirmanglar. Mana Abror Muxtor Ali oldinglarda o'tiribdi. Men Hanafiylarni himoya qilaman. Sizlar marjuh deyapsizlar-a? Hanafiylarning gapi marjuha? Kelinglar gaplashamiz. O'rtada oyat, hadis, salaf ummatni fahmi turadi. Qani kim marjuh ekan? Yo'q, vaqt qilmaymiz deyshti. Qilsaydi ko'rsatardim men. Chunki taxassusimiz shu bizni. Hanafiylarning quvvatli ekanligini xohlagan joyda, mana hozir ham aytayapman. Ijtimoiy tarmoqda ham odamlar ko'rib turibdi. Hozir ham aytayapman, chiqsin Hanafiylarning qaysi gapi marjuh, isbotlasin. Biz bu gapni gapirganda shofiylar marjuh demayapmiz misol uchun. Ularga o'xshamayapmiz, lekin ular Hanafiylar amal qilib turgan joydagi amallarni ziddini gapirib, atrofiga shuni muxoliflarni yig'ishyapti xolos. Qon chiqsa tog'ra sinmaydi. Shofiylarda to'g'ri. Qon chiqsa tog'ra sinmaydi. Ularning ham dalillari bor. Bizda qon chiqsa tog'ra sinadi. Tamimiddoridan rivoyat bor.
bunga amal qilishlikka yetarli tagida dalilimiz bor. Abu Hanifa rahimahullohning shaxsiy fikri emas. Hadis, oyat, usul, qoida bunga dalolat qiladi. Qonning harom ekanligi Qur'onda ochiq oydin dalil. Qon umumiy kelgan. Hurrimat alaykum al-maytatu wad-damu va lahmul khinzir kelgan. O'shatda dam bor, qon bor. Qon harommi? Harom. Harom narsa jasaddan chiqsa tahorat sinadi. Usul qoida bu. Ha bu qoidaga amal qilyapmiz. Biz nima? Dinga amal qilmayapmizmi? Qilyapmiz. Nima gapiryapsizlar sizlar? Deganman. Va'da berishgan edi. Undan keyin ancha yaxshi bo'lib yurishdi. Yana orada keyin mazhabsizlik. Endi hozir fissamo ko'tarildi. Hozir shu ko'tarilyapti. Maturidiylikka hujum hozir. Biz 3 kun 4 kundan buni faqat shular haqida dars qilyapmiz. Darsimizni kuzatganlar bo'lsa ko'rayotgan, bo'lmasa sizlarga bir yangilik, hozirgi dolzarb masala. Alloh osmonda o'tiribdi deyapti bular. Biz aqidada, aqida gapi bo'lyapti hozir. U Yusuf Davron degani chiqqan hozir. O'shani juda PR qilishyapti. Palonchi xonda o'qiganlar, Pistonchi xonda o'qiganlar. Ha? Ya qattaligini bilmayman lekin o'zbekcha gapiryapti-da. Yusuf degan bola Madinai Munavvarada o'qigan. Madinai Munavvaraning mezoniga ko'ra doktorskiy yoqlagan. Aqida masalasida. O'zi nima uchun Misrda yo'lda bir o'qiganlar ishlamaydi? Yo, hammasi ham emas. O'shna qangalari bor endi, o'shanga o'xshagan yo'nalishlari bor. Endi albatta ilm o'qigan joyda shunaqangi tortishuv bo'lishligi tabiiy. Lekin tortishuvda har qanday musobaqani ikki tarafi bo'ladimi? Mana futbol o'ynasak, futbol o'ynasak, sizlar tomonga varata qo'yamizmi yo faqat menda bo'ladimi varata? Sizlar tomonga varata qo'yishimiz kerakmi? Qo'yamiz-da, to'g'rimi? O'shanda adolat bo'ladimi? Bo'ladi. Keyin yutinglar, qoyil qolaman men. Men sizlarga oldindan 5 ta to'p beraman misol uchun. 5-0 dan boshlaymiz. Ana bu adolat bo'ladi. Bizdan bir fazil bo'ladi misol uchun. Bular nima qilyapti? Yo'q, deyapti. Biz tomonda varata yo'q, deyapti. Faqat sizlarga tepamiz, deyapti. To'ssang, to'sting, to'smasang yutqizing, deyapti. Unaqa bo'lmaydi u. Unaqa bo'lmaydi. O'zi aytyapti, shu Yusuf Davron aytyapti. Ash'arilar mana bu matnni aytgan. Mana bu matn xato. Katta o'tib ketyapti. Atrofidagi u eshitib turgan odamlarning birortasi u matnni yaqiniga yo'lamagan, tushunmaydi. Men kecha bir misolini ko'rsatdim, hozir sizlarga shuni aytib beray, yana takror bo'lsa zarar yo'q. Bismillah. Takror bo'lsa zarar yo'q, o'sha misollardan bittasini aytib beraman hozir. Efir, sizning ovozingiz eshitildi hamma yoqqa. Xo'p. Buni bir kishi ushlab turadimi? Mana bir kishi ushlab turing. Mana qara. Assalomu alaykum. Sizmisiz? Yaxshimisiz? Bo'ldi, olib chiqsam, bitta masalalar bo'lmasin. Bo'ldi. Mayli. Xo'p. 6 ta dars tarqatgan, hozir tarqaydi, sekin-sekin sizlarga ham borsa kerak. 6 ta dars tarqatgan, 6 ta darsning mavzusini qarang. Mavzu aytayaptiki, Imom Buxoriy bilan Maturidiy va Ash'arilar aqidasi orasidagi farq. Mavzuni qarang. Mavzuni boshlab aytayaptiki, bu mavzuning ahamiyati nimadan iborat deyapti. Agar bu savolni bersa menga, men aytamanki, mutlaqo ahamiyati yo'q deyman. Hozir kerak emas mavzu. Nima ko'taryapti u? Faqat ixtilof uchun ko'taryapti. Maturidiyni aqidasidagi farq Buxoriyni orqasiga bekinib olib, Yusuf Davron xuddi Buxoriy bilan birdek safga turib olib, Maturidiyga ta'na toshini otayotibdi. Men aytayapman, mana men Maturidiyni o'rnida o'tiraman. Siz Buxoriyni yoniga turib olgandek gapiryapsiz. Buxoriyni oldida ham emas u odam. Buxoriyga ham tuhmat qilyapti. Maturidiyga ham tuhmat qilyapti. Aytayaptiki, masalan, asmoi sifatda, Allohning ismlari sifatlarida
kitob va sunnat dalil Buxoriyda. Chunki kitob va sunnatning dalilligi to'g'risida eng oxiri tavhid bobi bor, 97-bob menimcha Buxoriyda. Shu bobda keltirgan hadislarni va kitobdan, sunnatdan dalillarni keltirgan u. Buxoriyning uslublari nima? Haligi tafsilotga kirishmaydilar, dalillarni keltirib ketaveradilar, bo'ldi. O'zlarining aqida e'tiqodlari bo'yicha. To'g'rimi? To'g'ri. Maturidiyning usullari nima? Tafsilotlarga kiradilar, chunki atrofda murjialar bor, mutazilalar bor, jahmiylar bor, hashaviylar bor, jabriylar, turli toifalar bor. Ularga fikriy ma'noda raddiya berish kerak. Lekin maturidiylarni himoyachisi yo'q oldida. Yusuf Davron nima deyapti? Buxoriy mana kitob sunnatdan dalil keltirdi. Endi ash'ariylarni kitob sunnatdan asmoi sifatga, ya'ni aqida matnlariga dalil olish mumkin emas degan matni bor deb Omodiyni bir matnni keltiryapti. Matnni qarang. Matn shu. Kecha ham o'tdik bu darsni. الظواهر التي هي عرضة للتأويلات الظواهر التي هي عرضة للتأويلات لا يسوغ لا يسوغ الاستدلال استدلال بها في القطعيات بمتن الظواهر التي هي عرضة للتأويلات لا يسوغ الاستدلال بها في القطعيات معناسه تأويل uchun arizasi bo'lgan ya'ni تأويل ehtimoli bo'lgan zohir matnlar zohir matnga kitob va sunnat kiradi to'ppa to'g'ri mana shu joyda xiyonat qilyapti u odam zohir matnlar qat'iy mavzularda qat'iy mavzular aqida bo'lsin yoki halol harom masalasi bo'lsin qat'iy masalalarda dalil uchun yaramaydi dalilga ya'ni yurg'izib bo'lmaydi dalil qilib bo'lmaydi degan matn shuni o'qiyapti atrofida Maturidiyni himoya qiluvchisi yo'q masalan oldida men o'tirsam aytardimki zavohirga boshqatdan ma'no ayting derdim u zavohirga nima ma'no aytayapti aytayaptiki ash'ariylar aqida masalalarida kitob va sunnat dalil bo'lmaydi deyapti dedi. Aslidachi ash'ariylar bunda nima degan? Ash'ariylarda dalillar ikkiga bo'linadi. Birinchisi annas. Birinchisi nas deyiladi. Ikkinchisi Al-Zahir deyiladi. Birinchi nas ash'ariylarda. Bu ham kitobi sunnat. Zohir. Bu ham kitobi sunnat. Bularning farqi bor. Nas ta'vilning ehtimoli bo'lmagan matn. Ta'vili yo'q. Boshqa ma'nosi yo'q. Dalolati qat'iy bo'lgan matnga nas deyiladi. Ikkinchi zohir. Zavohir zohirini nimasi? Jami. Xuddi shu zohir haqida gap ketyapti ash'ariylarda. Ya'ni kitobi sunnatning hammasi haqida gap ketmayapti bu yerda.
Yusuf Davron alda yaptı. Adamlarga aytibdi ki kitobu sünnet aqidada dalil bo'lmaydi deyapti. Mana ash'ariylar ko'rdinglarmi bularning yaramasligini degan gapni tagiga ulayapti. Xiyonatmi? Xiyonat. Zohir nima? Ash'ariylarga ko'ra ash'ari Maturidiylarning usuli bir xil. Yana bu ma'noda ummatning aksari bir xil. Zohir ta'vilni ko'taradigan matnlarga aytiladi. Dalolati qat'iy emas. Bir oyat bor, oyatning bir necha ma'nolari bor. U ma'no ham arab lug'at istilohida ko'taradi, ya'ni ta'vilni ehtimoli bor. Bu ma'no ham ko'taradi. Umumiy ma'noda javob ola olmaysiz. Bunga misolni keltirgan, har doim shu misolni keltiryapmiz. Masalan, Alloh taolo ayollarning nikohi to'g'risida Niso surasida nima degan? Fankihu ma tabalakum minan nisa'i mathna va thulatha va ruba' degan. Ayollarga uylanish chegarasini qo'ygan. Bu nas bu. Ehtimoli yo'q. 4 ta gacha degan gapning boshqa ehtimoli yo'q. 5 ta chiqara olmaysiz ertdan hech qachon. 5 ta mikin, 6 ta mikin, 7 ta mikin degan gap yo'q. Keskin oyat bu. Nas deydi buni. Ehtimoli yo'q ta'viliga. To'g'rimi? To'g'ri. Lekin Hurrimat alaykum ummahatukum va banatukum va xolatukum va ammatukum va shu kelgan oyat. 14 ta ayolni sanagan. O'sha oyatning oxirida nima dedi Alloh taolo? Va uhillu ma waraa zalikum dedi. 14 tadan keyin qolganlari sizlarga nima dedi? Halol dedi. O'sha joyda sanoq bormi? Yo'q-da. Sanoq yo'q. Uhillu lakum ma waraa zalikum dedi. Bundan keyin sizlarga hammasi halol dedi. U joydan 4 ta ham chiqarish mumkin. 5 ta ham chiqarish mumkin. 10 ta ham chiqarish mumkin. O'sha oyat nima ekan? O'sha oyat zohir u. Zohiridan bir necha ma'nolar chiqarish ehtimoli bor oyat. Uni zohir deydi ash'ariylarda. O'sha bir necha ma'nolar chiqarish mumkin bo'lgan zohir oyatlar bilan zohir bir necha ta'villarga imkoniyati bor zohir oyatlar qat'iy hukm uchun dalil bo'lmaydi. Va uhillu lakum ma waraa zalikum oyati bilan 5 ta uylanaman desa aytasizki, yo'q, bu oyat zohir deysiz. Bu oyat zohir, qat'iy oyatning ustiga dalil bo'lmaydi. Qat'iy oyat 4 ta degan oyat. 4 tani aniq aytib turibdi. Aniq aytilgan oyat noaniq mavzusini noaniq tashlab ketgan oyat bilan dalil qilib bo'lmaydi. Endi xuddi shunsingari aqidada ham shuda. Endi qarangda shuncha gap bor ekanmi? Bu mana bu zavohir degan gapga, zavohir degan gapga. Yusuf Davron degani kitobi sunnat deb mutlaq ma'no aytib, atrofida birorta odam buni nima mohiyatini tushunmaydi. Aldayapti hammani. Va natija nima kelib chiqyapti? Natijada Imom Buxoriy hech kim unga ixtilof qilmaydi. Butun ummat Imom Buxoriyni tan oladi. Imom Buxoriyning orqalariga berkin olib Imom Buxoriy orqasida turibdi o'zicha. Imom Maturidiyni Mu'tazila qilib qo'yibdi. Ilmsizlikdan? Ha? Shu odam doktor yana. Endi faras qilavering, u yerda doktorlar qana bo'ladi endi. Imom Maturidiyni so'kib bersa doktor bo'lavar ekan-da, demak. Siyosat shunaqa ekan u yerda. Vaholanki bu joyda zohirni o'zini yuzma-yuz o'tirib gaplashsak, o Yusuf Davron, birodarim, Allohdan qo'rqing axir. Bu joyda zohir kitobi sunnat, lekin hammasi emas bu. Kitobi sunnatning ichida ehtimoli boshqa ma'nolarni ham ko'taradigan oyatlar, ehtimoli boshqa ma'nolarni ko'taradigan hadislar. O'sha ehtimoli boshqa ma'noni ko'taradigan oyat hadislarning dalolati zonni. Dalolat zonni qat'iy bo'lmaydi. Shuning uchun ta'vilga ehtiyoj bor, alohida aytyapti. Buni bekitayapti. Mana bunga ma'no aytmayapti. Allati hiya urdatun li ta'vilatga ma'no aytmayapti. Chunki bunga ma'no aytsa, kitobi sunnatni hammasi emasligini tushunib qoladiganlar bor atrofida. Tushuntirmaslik uchun mutlaq aytib ketyapti. Kitobi sunnat Maturidiylarda aqidada dalil emas. Aqidada nima dalil bizda? Aqlmi? Yo'q, aql birinchida turmaydi. Endi bularning xiyonati o'sha
Ders 6'ta ders. Bu cüde hafli biraderler. Sizler şimdi asasi peşva imam boganilerge bu meselelerini ilacı barıcı. Yani hazır olduğundan haberdar buluşuyorlar gerek. İlacı bu sefer iştivan bu iş gerek ona. Özüyler için. Çünkü bunun savalı böyledi. İçilerde, kavimlerde var. Ben karşıda bazı caylarda çünkü o şekilde meselelerini kurdum yani. Kup adamla bundan konuştum, geplaştım. Bak buna kendi derslerini tarikata da geldiler. Yaşlarda bunun kızıkışlardan böyledi. Ularga biz semahat bilen dinimizi çüntürüşümüz gerek. Ayet yaptı bir cahide. Maturidilerde ahad hüccetke ötmeydi. Ahad bunu yemeyinde tekini kavle yaptı. Şimdi karayında maturidilerde akidege delil akılmıştı. Yapı başıdı. Yapının ortası gelip akidege ahad ötmeydi deydi bunlar. Mutavatır buluş gerek deyipti deydi. Uzunu uzun inkar kılıyaptı. Aldın kilişi varış gerek. Akıllı mı da mutavatır mı derler. Mutavatır ahir bizde. Mutavatır bu mesele akidegi abu miydi? Ahad hüccet buladı. Akidegi hüccet bu miydi? Ahad akide sabit kı miydi? Ahad bilen sabit bulgen hüküm hanefilerde hem fikhte maksimum kayak kabaradı, makruh kabaradı. Haram kabar mıydı? Mesela tilla erkekler takışlığı, ipek kıyım, erkekler kıyışlığı, Hanefi mezhabı da şer'i hüküm olarak ne mi? Makruh. Makruhu tahrimi. Haramga yakın makruh, topa doğru. Biz halka etken peytimizde, cemaatka etken peytimizde haram desek yolgan yapırken bu miyimiz? Lekin umumi manada onu makruhu tahrimi deyimiz. Hanefilerin usulüge göre. Ne mi uçun? Çünkü hadis ahad. Hadis mutavatır bugün deydi, haramlığı mutlak bulardı. Hadis ahad. Ahad hadis haramge delil bulalmaydı. Şunu yapsız mı? Ahad hadis mutavatırını istisna kılalmaydı. Şunu için Hanefiler, Ebul Mu'in Nesafi'nin usulleri de var. Kafir bilen Müslüman ortasındaki fark namaz degen hadis var. Ha? Şu bilen namaz okumakenli kafir diye alamaz mı dese bil ittifak ne deyimiz? Yok deyimiz. Ne ki? Hadis ahad. Hadis ahad. Bu ahad hadis Kur'an-ı Kerim'de kilgen birbirine kural kütergen Müslümanların mumun degen ayetini istisna kılalmaydı. Hucurat suresinde Allah Teala ne dedi? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve in taifetani minel mu'minine qtetelu fe aslihu beynehume. İkide taife birbirine kural kütarsa mumunlar olar diyetti. Ne kılaylar? Islah kılaylar. Bu kattan kep çıkadı. Mumun, muminge kural kütarsa kafir boladı degen hadis var. Huddi namazını terkleyen adam kafir boladı degen hadis bilen bir kıl. Onun rivayeti ahad. Ahad hüccet boladı. Onun hüccetliğini kayardan alınız dese mumun, muminge karşı imanını yaman kurup kural kütarsa kafir boladı. Yukarıdaki ayet istisna kılalıydı. Çünkü imanını yaman kuruş için alakada başka ayetler var, mutavatır. Demek ilim çukurrak bu manada. Yani bu mevzunu adamlar çünmeydiğe ra mevzuge burup zahir degen gapni kitab-ı sünnet deyip mutlak tercüme kılıp bütün başı altıda dersini şunun üstüge kurgen. Demek bu faş buldu mu? Koygen altıda dersi hemen faş bu buldu. Yalgan yapır yaptı. Bana için derseler var. Yani bergen savalı izdeki adamlar diyem çünkü yokşagen işler var. Atrafı dekiler, yanıdaki adamlar onu yani acratıp oladigen derecede seviye demez. Şunun için ularge ula haklagen gapni. Ular meyle bizge menşini gapir birin digen dek gapni gapir oturuşuptu. Bu degeni indi 100% %100 ular dinge karşı gap gapir yaptı de bu miydi? Yo, otağınagi yakşılık kılıç. Omonatdorlik bunga o'xshagan narsalarda din hammamiz da'vat qilishimiz kerak bo'lgan narsa. Lekin ulardagi eng katta muammo nima bo'lyapti? Bizni ichimizdagi musulmonlarimizni boshini aylantirish bo'lyapti. Javob beradigan odam yo'q. Ya'ni varata yo'q. Ularga qarshi tepib bo'lmaydi. Faqat ulardan kelgan hujumga biz raddiy berib o'turibmiz. Endi bizni ichimizda ham shu mana hozir darslarni uyushtirish bo'lyapti. Akide dersleri, fikh dersleri,
bularni mana hozir malaka oshirish ham shundan iborat o'zi. Hozir ham ancha-muncha suhbatlar mana shularni yozib ko'rib olsanglar, shu savollar kelib qolsa o'rtaga tashlash kerak. Mana mana bu ma'noga aytinglarchi. Bu yerda nimaga nasni alohida zikr qilmasdan zohirni o'zini ma'no aytib ketyapsiz desangiz javob yo'q, gol o'sha. Yutqizadi shu bilan. Maqsad ularni yutish yutmaslik masalasi emas, maqsad ularning yolg'onini fosh qilish. Men o'sha joyda aytdim, Yusuf Davron qasddan yolg'on gapirdi deya olmaymiz. Nimaga? Yaxshi gumon qilishimiz kerak. Qasddan yolg'on gapirib, zohirni qasddan Maturidiylarni yomon otlik qilib, bila turib ma'no aytayotgan bo'lsa dindan chiqadi. Chunki butun boshli ummatning hidoyat imomi bo'lgan. Aqida borasida mujtahid deb tan olingan imomga bunaqa yolg'onni qasddan gapirish insonning kufriga sabab bo'ladi. Biz yaxshi gumon qilib aytamizki, Yusuf Davron degani yolg'on gapirmayapti-yu, bilmaydi. Ash'ari Maturidiylarning matnini salafiylarning ta'limi bilan o'rgangan bo'ldi. Ularga ham shunaqa o'rgatishgan. Zohirni ikkiga bo'linishini bilmaydi u. Zohirdan tashqari nas degan matn borligini bilmaydi, demak. Agar bilganda edi, kitob, sunnat demasdi uni. Boshqalari ham shu. Shuning uchun mana shu narsalarga, demak, uyg'otirishimiz kerak. Bergan savolingiz u qonni chiqishligi toratsiz sindiradi, sindirmaydi degan masala. Paypoqqa mahs tortish masalasida ham xuddi shu xiyonatni qilishgan. Men xiyonat deb aytayapman, qo'polroq chiqar balki, lekin din haqida ketayotgani uchun buni qo'polligini ko'tarish kerak. Tarixul Kabir degan Imom Buxoriyning kitoblari bor. Tarixul Kabir rijol kitobi. Rijollar ketgan ichkarida. Bir odamni oladi u kishi kazzob deydi. Bir odamni oladi linul kalom deydi. Bir odamni oladi da zaif deydi. Tanqidmi? Tanqid. Zohirdan g'ibatga o'xshaydi. Ba'zi odamlar kelib aytgan. Kitobingiz tamom g'ibatga to'lib ketibdi-ku deganda bu din deganlar u kishi. Din bu qavmning naqadar yomoni mana bu odam degan payg'ambar alayhisalom hadislari bor. Din haqidagi bu gaplar jiddiy. Hayotlarida biror marta g'ibat qilmaganlar. Buxoriydan o'zlarida rivoyat bor. Umrimda biror marta g'ibat qilmaganman. Qiyomat kunida g'ibatdan so'roqqa tutilmasligini aniq bilaman deganlar. Qiyomatda g'ibatdan mutlaqo so'ralmasligini aniq bilaman. Hech kimni g'ibat qilmaganman deganlar. Lekin din haqidagi odamlar oddiy odamni yolg'onchi deyilsa, hadisda nima deyiladi? Kazzob deyiladi. Bitta yolg'onni eshitib qolinsa undan. Chunki din bu. Shuning uchun men xiyonat deb aytayapman. Xiyonat bu. Javrob masalasida nima deyishdi? Javrobga mahs torsa bo'ladi. Javrobga mahs torsa bo'ladi, to'g'ri. Javrobning lug'ati paypoq. Bu noto'g'ri. Javrobga mahs torsa bo'ladi. Bil ittifoq, yana u Sodiq Samarqandiy masalani tahqiqiga kirib bormagan, ya'ni to'la to'kis qamrab olmaganligi uchun aytayaptiki, Hanafiylarda javrobga mahs tortishlik yo'q, Shofiylarda bor deyapti. Noto'g'ri. Hanafiylar ham javrobga mahs tortishga ijozat beradi. Abu Hanifa umrlarining oxirlarida, Alloh u kishidan rozi bo'lsin, qaytganlar. Javrobga ruxsat bermaganlar boshida, keyin men bugun hech qachon qilmagan ishimni qildim deb o'zlari mahs tortganlar. Javrobga paypoq emas. U javrobni nima deb tarjima qilyapti? Paypoq deb tarjima qilyapti. Umumiy lug'atdagi bizni paypoqlarimiz ham u javrobni hukmiga kirib ketyapti. Paypoqqa mahs torsa bo'ladi deb hammani tahoratini buzyapti. Xuddi zohiriga kitob va sunnat deb tarjima berganga o'xshagan. Kitob va sunnat deb tarjima bersa, mutlaq oyatlar kirib ketadi va insonning zehnida nima chiqadi? Maturidiylar kitob va sunnatni aqidaga olmasakan kelib chiqadi. Bu xiyonat bu. Mutazilalarning ishi, ya'ni uyalmay aytayaptiki, bu gapni deyapti, qadimda faqat mutazilalar gapirgan. Qadimda mutazilalar, Qozi Abdujabborda shunaqa gap bor. Biz aqidada birinchi aqlni olamiz degan deyapti. Shunda mantiqan savol beradigan yo'q atrofida. Aytayapsizki, ularning varatasi yo'q. Ular faqat 11 metr bizga qo'yib olgan. Savol berish bizga ham beringlar, iltimos savol beraylik sizlarga. Bizdan modridiymizmiz. Savol, mantiqiy savol.
İmam Maturidiyning hayotlari kim bilan o'tdi janjallashib? Faqat Mu'tazilalar bilan urushdilar-yu. Qanaqa qilib Imom Maturidiy o'zi Mu'tazila bo'lib qoladi? Bu mutlaq aqliga to'g'ri kelmaydigan falsafaga to'g'ri, noto'g'ri falsafa-taka bu. Imom Ash'ari bir necha yil muddat onalari tul qolib, dadalari vafot etgandan keyin onalari Mu'tazili odamga turmushga chiqadi. O'shani qo'lida dars olib, ta'lim olib, ta'lim olib, ta'lim olib rosa Mu'tazililikni o'rganadilar. Keyin 40 yosh menimcha shu atrofga kelganda o'sha o'gay otalariga raddiy yozishni boshlaydilar. Mu'tazililikni tamomila hammasini o'zlashtirib bo'lib uning o'sha xalq afolil ibotdan boshlab raddiyani boshlaydilar. O'shaning uchun u kishini oqimlarini, mazhablarini nima deyiladi? Ash'ariy deyiladi, Mu'tazili deyilmaydi. Uyalmasdan bular nima deyapti? Mu'taziliklarda bor aqliga suyanish deyapti. Noto'g'ri-da. Insof. Insof kerak. O'sha javrobni paypoq deb tarjima qilib olgandan keyin bu yog'ida keyin hech bitta narsaga o'rin qolmaydi. Hamma paypoqqa mahtorsa bo'laveradigan bo'lib qoladi. Sodiq Samarqandda aytayaptiki, Hanafiylarda paypoq javrobga mahs tortishlik yo'q deyapti. Nimaga yo'q? Ittifoq bor javrobga mahs tortishlik borasida. Ya'ni ikkita shogird eskitdan qadimdan joiz degan, faqat Abu Hanifa boshida joiz demay qattiqroq turganlar, keyinchalik mana men bugun qildim deb javrobga qaytganlar, paypoqqa mas. Javrob mujtahidlarning barchasi shartlar qo'ygan javrobga. Javrobning mundoq sharti bo'lish kerak, mundoq sharti bo'lish kerak, mundoq shurun bilonida 8 ta shart kelgan. 6 tasi javrob o'ziga tegishli. Ikkitasi tashqaridan tegishli bo'lgan masala. Nimaga shart qo'ygan desa, oddiy paypoq bo'lmaganligi uchun. U oddiy paypoq emas u. Shuning uchun shart qo'yishgan, o'sha oddiy paypoqqa o'xshamasligi uchun. Undan tashqari nima uchun shart qo'yishgan, kim aytadi? Nima uchun shart qo'yilgan paypoq? Javrobga mahs tortishlik uchun shartlar bor, nima uchun? Shart u ham. Javrobga nima uchun shart qo'yilgan? Usul qoida bor bitta. O'sha oyoqda mas qo'yishdan keyin nimani? Oyoqda yechishda mashaqqat bo'lishi kerakmi? Yo'q, shartlar emas. Nima uchun shartlar qo'yilgan? Nimaga suyanib shartlar qo'yilgan? O'sha javrob deganda javrobga o'xshaydigan aloqa ko'p bo'lganligi uchun. Turlari ko'p bo'lganligi. U ham bir ma'noda, lekin asl qoidaga tushmayapti. Kim aytadi? Yo yo. Ular usul qoidaga suyangan. Bitta usul qoida bor. Usul qoida, qarang. Alloh taolo Qur'oni Karimda tahorat bobida oyoqni nima qilishni buyurgan? Yuvishni buyurgan. Oyat nima? Asl. Faghsilu wujuhakum va aydiyakum ilal marofiq vamsahu bi ruusikum va arju lakum. Oyog'ingizni yuvinglar degan. Oyoqni yuvishlik Qur'onning buyrug'i. Qur'onning buyrug'iga amal qilmaslik uchun hadis nima bo'lish kerak? Mutawatir bo'lish kerak. Qoida bu. Qur'ondagi yuving degan gapga ko'ra oddiy mahsi borki, teri mahsiga ham mahs tortib bo'lmaydi aslida. Asli qoida shu. Shuning uchun Abu Hanifadan rivoyat bor. Mahsiga masx tortishlik masalasida 80 ta sahobadan rivoyat eshitmagunimcha bu haqidagi hadislar mutawatir ekanligiga ishonch hosil qilmaguncha mahsiga ham ijozat bermaganman deganlar. Oyog'ini yuviladi degan u kishi. Tushunyapsizmi? Oyatni o'rniga hadisga amal qilmoqchiman desangiz, hadisning quvvati rivoyat ma'nosida mutawatir, dalolati qat'iy bo'lishi kerak. Payg'ambar alayhisalom mahsiga mas tortdilar. Payg'ambar alayhisalotu vasallam safarda mahsiga mas tortdilar. Payg'ambar alayhissalom undoq qildilar, yuzga yaqin sahobadan rivoyat bor. Rivoyatning kuchi, quvvati, dalolati yetib kelgandan keyin aytganlarki, bo'ldi, bu hadislarning quvvati shu darajadaki, oyatni o'rniga amal qilsa bo'ladi. Alloh oyatda yuvinglar deyapti, bu mahsiga payg'ambar alayhissalom mahs tortdilar. Bu oyatni o'rniga istisno tariqasida o'tadi. Hanafi mazhabining usuli. Mana bu usul, mana zavohir shu yerda ishlaydi.
Bu hali yo'qolgani yo'q, bu kuchsiz gap emas bu. Bu oddiy gap emas, Yusuf Davron tushunadigan gap emas bu. Bu Maturidiy kelsa ularni pachag'ini sindirib qo'yadigan, belini sindirib qo'yadigan gap. Masalan, men Maturidiydan tamsilchi sifatida turibman hozir maydonda. Kesin gaplashamiz. Bu birinchisi. Endi Javrobga o'tamiz. Javrob haqidagi hadislar 3 dona, marfu 3 dona. Marfu nima degani? Yuqori. Hadisda marfu nima degani? Sahobagacha borgan. Payg'ambarga borgan. Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan deb rivoyat qilingan hadis 3 dona. Ikkitasi zaif. Bitta Imom Termiziyda hadis bor, u sahih deganlar Imom Termiziy, o'zlari sahih deganlar. Boshqalar tanqid qilgan uni ham. Qolgan rivoyatlarning barchasi mavquf. Mavquf nima degani? To'xtab qolgan lug'atda, istilohda sahobani o'zidan rivoyat. Sahobalar bundoq qildi, Anas ibn Malik bundoq qildilar, Abdulloh ibn Mas'ud bundoq qildilar. Hadisning rivoyatida sahobaning amali rivoyat qilinyapti. Payg'ambarga ulangan joyi yo'q. Uni mavquf deydi. Qolgan hamma rivoyatlar mavquf. O'zi rivoyatlari mavquf. Marfu'lari zaiflik bilan tanqidga uchragan hadis oyatdagi oyog'ini yuving degan oyatga o'rniga o'tadimi? Aslida o'tmaydi. Qoidaga ko'ra o'tmaydi. Ana endi haligi savolning javobi chiqdi. Nima uchun shart qo'yishgan ekan? Chunki javratning sifatini mahsiga o'xshatib olishga harakat bo'lgan. Mahsiga o'xshatilsa, qalin bo'lsin, suv o'tmasin, safarga harakat bo'lsin, o'zi tikka tursin oyoqda, mahsi. Hatto Abu Hanifaning shartlarida tagi teridan bo'lsin degan gaplar bor. Teridan bo'lsa nima bo'ladi? Mahsiga aylanib qoladi. Mahsiga aylanib qolsa, mahsi haqidagi hadisning ya'ni kuchiga ega bo'lib qoladi javrob. Keyin mahs torsa bo'ladi. Tushundingizmi? Tushundinglarmi hozir savolga? Nima uchun javrobga mahs tortishlikka shart qo'yilgan ekan? Mahsida shart yo'q. Javrobga mahs shart qo'yilgan. Nima uchun? Mahsiga o'xshatish uchun. Sifatda mahsiga o'xshatish uchun. Birorta anaqa javrobga alohida shart siz tortsa bo'laveradi demagan. Illo bitta men adashmagan bo'lsam Ibn Qayyimdan bor. Ibn Taymiyaning shogirdlari. Ibn Taymiyi o'zi ham o'sha mahkam pishiq bo'lsin, musahhan degani o'zi musahhan pishiq to'qilgan issiq saqlaydigan narsaga aytiladi. Issiq saqlashlikdan tashqari pishiq to'qilgan sifati ham bor uni. Musajjanga deb o'xshaydi, ya'ni vazni. Ibn Taymiya musahhan bo'lsin degan. Pishiq bo'lsin, issiq to'qilgan bo'lsin degan. Hadisda sahobalarning anaqalarida shart kelmagan-ku bu desa aytishganki, yo'q, shart kelmagan, lekin oyatda o'rniga kuchi yetmaydi buni. Az-zawahirul lati hiya urdatun lit-ta'wilat. Javrob haqidagi hadislar zawohir hisoblanadi. Dalolati zon ularni. Ya'ni u hadislarga amal qilaman deb u qat'iyatga qarshi hujjat bo'la olmaydi. Mana qoida yana ishladi. Bu turibdi maydonda. Bu Yusuf Davronga o'xshaganlardan milliontasini belini sindiradi bu. Bu inshaalloh qiyomatgacha bu qoida turibdi bu. Faqat bunga noto'g'ri ma'no aytib olib, atrofidagi odamlarni aldab, javrab deganda paypoq deb olib, zavohir deganda kitob sunnat deb olib, uni ustiga keyin hukm xulosa demak deb gap boshlashligi hammasi o'zining fikri uni, o'zining sayos tushunchasi. Buni biz farqiga borishimiz, ajratib olishimiz kerak. Yana nima savol? Zeriktirib qo'ymadingizlarmi? Hadislarni ustoz aqoidga aqida qilib bu e'tiqodlar bo'lmasligidan bo'ladimi? Ohod bo'lgan hadislar aqidani ifoda qila olmaydi. Aqidalar ohod hadislar bo'lmaydi. Masalan? Birorta yo'q. Yo'q, hammasi ma'nan mutawatir. Mutawatir ham ikkiga bo'linadi. Ma'nan bor, rivoyat ham bor. Mezon haqida, tarozi haqida, qabr haqidagi hadislarning barchasi ma'nan mutawatir. Jumhur, ya'ni jumhur qabr azobini inkor qilganni ham kofir bo'ladi degan jumhur. Lekin xuddi siz mushohada qilayotgan ma'noga ko'ra ham ba'zilar qabr azobini inkor qilsa kofir bo'lmaydi degan. Nimaga? Gunohkor bo'ladi.
günahı azim. Lekin ahli bid'atga tushadi. Chunki ohat u. Ohat hujjat bo'lar ekanmi? Biz qabr azobini aqidada matn sifatida o'rganamiz. To'g'rimi? Uni rivoyati ohat. Rivoyati ohat. Lekin qabr haqidagi masalan bir sahobadan rivoyat bo'ldi. Payg'ambar alayhisalom qabr azobi haqida gapirdilar. Innahuma yu'azzibani deb aytdilar qabrdagi ikkita mayitni. Oysha onamizdan rivoyat bor. Har namozda qabr azobidan panoh so'rardilar. Mavzular turli xil, turli xil, turli xil. Yig'sangiz umumiy mushtarak bitta mavzu bor. Qaysi mavzu? Qabr azobi. Ana shuni ma'nani mutawatir deydi. O'shaning uchun jumhurning ko'pi bizda Hanafilarda o'zi qabr azobini inkor qilsa kofir bo'ladi deydi. Tushunarlimi? Lekin aqidada birorta matn yo'q. Masalan, menga bitta matnni keltirib bersin, shular ohot bilan sobit bo'lgan. Hammasi mutawatir bilan sobit bo'lgan. La ilaha illalloh. Mutawatir. Muhammad rasululloh mutawatir bilan sobit bo'lgan. To'g'rimi? Farishtalarga iymon, kitoblarga iymon, payg'ambarlarga iymon, oxiratga iymon, qadarga iymon, yaxshilik yomonlik Alloh taolaligiga iymon, o'lgandan keyin tirilishga iymon, qabrga iymon, jannatga iymon, jahannamga iymon. Hammasi mutawatir. Hammasi mutawatir. Yo'q, subuti, dalolati mutawatir yoki ma'nan mutawatir. Mutawatir kuchini olmasa aqidaga chiqmagan. Tushunarlimi? Xo'p, yana nima gap? Bo'pti, yozib beraman, hali jonli efirga ketib qolmasin. Ilgari o'sha Ashal Mast degan javrobni olib kelishganda o'rganib chiqqanmiz. Hazrat Rahimahulloh bizga berganlar uni. Ayubxon domla, Hasanxon qori, Husanxon qori, yana o'tta Abdumondan domlalar bor, Hazratning shogirdlari. Bular bilan birgalikda o'rganib chiqilgan. Maqoma maqola qilgandim. Javrobga masx tortamizmi? Paypoqqami degan. Unvonni shunaqa qo'yganman. Chunki javrob bilan paypoqning farqi borligi uchun. Keyin uni o'rganib chiqib, Hazrat unga fatvo berganlar o'sha paytda. Uni tekshirib ko'rilgan, shunaqa bo'lgan. Endi hozirgilariga o'sha zikr ahlidan so'rang, jamoa hazrat shogirdlari uni ko'rish kerak, hozirgisiga fatvo bera olmaymiz deyshyapti. Lekin o'sha paytdagisiga berilardi. Uni haqiqatda shunaqangi pishiq, u bilan sifatli, shunaqa edi. Men Turkiyadan o'qib so'rayapti-ku, o'shlarning hukmi? O'shani aytyapti, hozir shubhali bo'ladi. Sizning maqsadlar kelganingizda aytasizmi? Maqsad teridan bo'lsa bo'ldi. Ha, teridan bo'lsa ixtilofi yo'q. Mutawatir hadis bor. Teri bo'lsa. Endi o'sha oyatni yana bitta gap qolib ketibdi. O'sha oyatni ikkinchi qiroati bor, mutawatir qiroat. Va msahu bi ruusikum va arju likum ham bor. Arju likum bor. Chunki vav atfiya eng yaqinga atf qiladi. Vavni atfiyasi, vav o'zi atf harf, to'g'rimi? Va kelgandan keyin o'zidan oldiga, o'zidan keyingini otadi. Arju likum qiroati ham bor. Boshingizlarga mas tortinglar va oyog'ingizlarga ham bo'ladi shunda. Oyoqqa ham mas tortinglar bo'lib qoladi. Bunda qanaqa tushunamiz? Desa, biz o'sha oyoqqa mas tortishlik hadisdagi mahsiga tegishli. Qachonki oyog'ingizni yuvib tahorat bilan mahsi kiygan bo'lsangiz, unda mas tortasiz degan ma'noni beradi. Chunki oyatni bayoni vazifasi kimda? Payg'ambarda sallallohu alayhi va sallam. Payg'ambar alayhi salatu va salam oyatning hukmini amalini hayotda ko'rsatganlar. Arjulikum qiroati ham mutawatir. Uni qanaqa ma'no aytamiz desa savol bo'lib qolsa sizlarga. Arjulikum, ya'ni jar qilib o'qishlik, oyoqqa ham mahs tortinglar degani mahsiga ishora. Yoki mahsining shartlari topiladigan javrobga ishora. Oyog'ini o'ziga emas. Shi'alarda oyog'ini o'ziga tortadi. Oyog'ini o'ziga tortadi arjulikim qiroati bilan. Shuning uchun Muxtor Shinqiti degan Alloh rahmat qilsin, Saudiyada, Madinada yaxshi o'qigan, ya'ni o'qigan deganimki, alloma bo'lgan, zamonasining kuchli faqihlaridan, Shinqitilardan. Shu kishi aytgan ediki, oddiy paypoqqa mahs tortayotgan odamlarning dalili shi'alarning dalilachilik emas degan. Chunki shi'alar arjulikum qilib oyatning zohiriga qarab
oyoqqa mahs tortaveradi. Oyatga suyanadi ya'ni. Suyanadigan joyi bor. Oddiy paypoqqa mahs tortayotgan odamlar jumhurning ittifoqi bilan dalili yo'q. Tahorat tahorat emas. O'qigan namozini qayta o'qiydi. Bu og'ir gap, to'ppa to'g'ri. Dinni yengil qiling. Dinni yengil qilish dinni chegarasida bo'ladi. Din o'zi yengil. Dinni yengil qiling deb yozda ro'za tutmaydingmi? Og'ir bo'lib ketdi-da shu qishga o'tkazib olaylik deyaydingmi? Yo'q. Dinni yengillatish dinni o'zi bilan bo'ladi. Dinga buzib yengillataman deyilmaydi. Paypoqqa mahs tortishlikka kim ruxsat berdi unga? Buzuq fahm ruxsat berdi. Buzuq fahmni oqlamaymiz biz. Biz to'g'ri fahm bilan tushuntiramiz. Men 10 yil paypoqqa mahs tortdim, nima bo'ladi? Qazosini o'qiysiz. Umrim yetmasa, umringiz yetguncha o'qiyverasiz. Endi domla hozir urib qiyinchilik tug'dirmaydimi bu massini ichkaridan alohida maqulini tilcha tiktirayapti-da zamonni massalarga. Endi o'sha usul bor endi, bor-da. Bor-da o'sha tashqaridan o'sha yirtiq ko'rinmasligi kerak degan gap bor. O'shanga qilishyapti ba'zilar. Endi u fatvo taqvo masalasi menimcha-da. Chunki u zamok o'zi o'tadi aslida. Endi to'sish kerak deyapti-da chunki suv kirib ketyapti undan. Qilgan yaxshi. Qilgan yaxshi. Yana nima gap? Ixtilofli masalalar yo'qmi? Mana bu domlaylar vaqtingiz bo'lyapmiz. Bizda masjidimiz hozir chiqish bo'ldimi? Ha. Ha, bo'ldi. Xo'p, oxirgisi. Masjidimiz 2 qavatlida, podvolda. Kuni kecha ham zumada sikli chiqib qolgan, podvolda imomdan bexabar qolib ketyapti-da jamoat namozdan. Shu ixtilof bo'lib, kuni kecha mehrob qolishgan. Shu masala qani to'g'ri keladi? To'g'ri bo'lmaydi. Shuning uchun imom va imomning atrofidagi 20 lik a'zolar va sizning atrofidagi shogirdlaringiz mikrofon bo'ladimi, bo'lmaydimi? 5 ta, 6 ta mubashir qo'yishingiz kerak. Somiy. Mubashir deydi, ha? Alloh akbar deysizlar, somiy deydi. Muballig' ham deymiz. Muballig' yetkizib turish kerak. U mikrofon bo'ladimi, bo'lmaydimi farqi yo'q. Baqirib turaversin. O'shanda hal bo'ladi muammo. Ilgari o mikrofon bo'lmagan, 10 minglab odam o'qigan, hammaga yetkazishgan. Bu faqat namozni emas, hadisni yetkazishgan-a? Imom Buxoriy Masjidul Kalonda 10 minglab odamlarga hadisdan dars bergan. Muballiqlar bilan yuzlab muballiq qo'yilgan. Haddasana desalar, haddasana, haddasana, haddasana aytgan shunaqa. Namozni eplamaymiz, eplaymizmi? Faqat sajdaga borgani bilsa bo'ladi-da. Takbirni aytadigan odam kerak. O'sha muballiq masalan al-vakil kal muvakkil degan qoida bor. Vakil qiladi imom. O'sha baqirgan odam imomning o'zi xuddi. Ovozi o'sha imomning ovozi hisoblanadi. Imomni ko'rmasa ham bo'ladimi? Yo, bo'laveradi. Ha, ko'rish iloji yo'qki. Ehtiyot peshin masalasi ixtilofli masala, lekin bor masala. Bor bo'lganligi uchun ustozlari o'rgatganlar o'qisa o'qiyversin, o'qimaganlar ularga janjal qilmasin derdi biz ustozimiz. To'g'ri mavzu. Chunki ehtiyot peshinni shart-sharoitlari bor. Masalan, jumani 8 ta sharti bor, to'g'rimi? 8 ta shart topilmagani uchun ehtiyot peshin o'qiymiz deydi. Lekin asli juma bugungi kundagi juma ham o'sha muxtasarda o'zida ham ilovasida keladi hoshiyasida. Juma sulton bo'lmaganda ham juma peshinning o'rniga o'taveradi degan qoidalar bor endi anaqada. Lekin ba'zilar o'rganib qolgan. Ustozi shunaqa o'rgatgan. Unga agar siz qilma desangiz, ustozining gapini qilmasam siz bilan janjal bo'ladi. O'shunaqa uchun qiladi ko'pchilik. Shuning uchun o'rtada ixtilof chiqmasligi uchun qilganlar qilaversin. Qilinmayotgan joylarda, ixtilof bo'lishi mumkin joylarda ko'tarilmasin. Tushuntirish kerak qavmga. Do'stim, to'g'ri tushuning. Bu yerda masalan bu masala ixtilof chiqaradi. Siz o'qisangiz uyda ham imkon bor. Odamlarning ichida ixtilof chiqarmaslik kerak deyiladi. Alloh qabul qilsin, xursand bo'ldik. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuka va natubu ilayk. Duo qiling. Allohu akbar. Allohu akbar. Rahmat.